o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev 18 oktyabr kuni pekin shahrida china cmc Engineering kompaniyasi raisi van boni qabul qildi uchrashuvda qo'shma loyihalarni ko'paytirishning amaliy jihatlari jumladan mamlakatimiz hududlarida gidrotexnik inshootlar va yangi toshkentda zamonaviy infratuzilmani barpo etish ilg'or agrotexnologiyalarni joriy qilish masalalari muhokama qilindi davlatimiz rahbari qo'shma loyihalar va erishilgan kelishuvlarni amalga oshirishni jadallashtirish bo'yicha alohida yo'l xaritasini qabul qilishga topshiriq berdi